Assalomu alaykum. Men ismim Qaytmayev Diyorbek. Data o'quv markazining video montaj kursida o'qiyman. O'qib o'rganima 2 yarim oy bo'ldi. Video montaj kursi menda qiziqish bor. Kameraga, video montajga. O'zim studiyada to'ylarda video montaj qilaman, videoga tushiraman shunda. Rasm, foto olaman, shularda ishlayman. 2 yarim oyda olgan bilimlarim o'zimga foyda bo'lib turibdi. Premierda bilmagan narsalarim bor edi, bilmagan narsalarni o'rganib Endi 2-chi oy operatorlik edi. 2-chi oyda operatorlikda kameraning ichini to'liq o'rgandik. To'liq o'rganganda endi hozir men kameraga tushishim aniq, kashfalar tiniq, zo'r bo'lib tushib turibdi kameraning barchasi. Meni hozir o'qib turgan ustozim Bekzod Abdullayev. O'qish jarayoni zo'r, ajoyib. Bilmagan narsalarni so'rasam, shu vaqtning o'zida kutganimdan ortiqroq javob beradi. Ajoyib. Men o'zim quruq videolarni nishat montaj etishdan YouTube'da yurib, keyin studiyaga qatnab shu yerda yuranib yuraveradim. So'ng do'stim yig'ib, men Instagramda data o'quv markazida video montaj kursi bor ekanini aytdi. So'ng shu yerda o'qib ko'r, nechik bo'lar ekan, o'qish bormi ekan, so'rab ko'r dedi. Keyin men telefonlashdim, data bilan bog'landim. Keyin video montaj kursi bir oylarga ochiladi dedi. Shu bilan men shu dataga kelib, hamma ma'lumotlarni olib, keyin bir oydan so'ng o'qishga keldim. Bo'sh vaqtlarim YouTube'dan Instagram'dan şu video montajdan bo'yicha keyin yana operatorlarning nishetib harakatlanishi, nishetib yani videoga tushirishlar shularni ko'raman. Men ham o'qish imkoniyati berilganda men SMM'da o'qigan bo'lar edim. SMM'dan tamamlab ikkisini bir qo'shib oborgan bo'lar edim. Undan daromad topsa bo'ladi. Aldan qo'ygan maqsadlar shu o'zim studiya ochish, studiya ochib shu o'rganish bo'yicha Xorazm bo'yicha shu studiyani hamma yuksak darajada ko'rsatish.